onu mal mülkü sanoğu taşqı körünüşünden kamaygani bilen özü aslida kamaymaydı. Sanoğu taşqı körünüşünden kamaygani bilen aslida u kamaymaydı. Qalay tushunamiz bunu? Deyilse sözsüz bir adam, bir adamı 100 somu bo'ladigan bo'lsa, şunu 2 somunu beradigan bo'lsa, ondan 98 som bo'lib 2 som kamaydi. Kamayganligi aniq. Lekin haqiqiy sifatiga keladigan bo'lsak, biiznillah uni sanog'i ham sifati ham kamaymagan bo'ladi. Nima uchun deyiladigan bo'lsa, bu Nabi sallallohu alayhi va sallam hadislaridan kelib chiqib shuni aytamiz. Nabi sallallohu alayhi va sallam Tirmiziy rahimahulloh chiqargan rivoyat qilgan hadislarida aytadilarki, uch narsaga men haq ekanligiga qasam ichaman deydilar. Ma naqasa malu abdin min sadaqah. Hech bir bandani mol mulki sadaqa sabablik kamaymaydi deydilar. Hech bir bandani sadaqa sabablik mol mulki kamaymaydi. Allohu akbar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam xabarlari bu. U xabarni qanday tushunamiz? Deyilsa olimlar aytishadiki, sadaqa qilib beriyotgan, ho zakot bo'lsin yoki umumiy sadaqatlardan bo'lsin, bergan odam birinchidan Alloh subhanahu va taologa bo'lgan ixlosi bilan ana shu zakotni yoki sadaqani bersa, o'sha bergan narsasi Alloh subhanahu va taoloning oldiga ko'chdi. Alloh subhanahu va taoloning oldiga ko'chdi. Oxiratga olib qo'yildi. U saqlanadi, balki ziyoda bo'ladi. Nabi sallallohu alayhi va sallam hadisda aytadilarki, sizlarning qay biringiz o'z kasbidan bir xurmo deg narsa beradigan bo'lsa, Alloh uni o'zini o'ng qo'li bilan qabul qilib oladi. Va uni egasi uchun sizlarni biringlar o'zini tuyasini bolasini ulg'aytirgandek Alloh subhanahu va taolo ana shu narsani ko'paytiradi. Hattoki tog'dek darajaga yetadi. Demek, mana shu tarafidan u hech qanday bir narsani yo'qotmadi, balki yaxshi bo'ldi. Sababi bergan miskinga, bechoraga, muhtojga bergan mulki haqiqiy mulkiga aylandi u. Haqiqiy mulkiga aylandi. Shuning uchun Nabiy sallallohu alayhi va sallam uylariga kirganlarida so'yilgan qo'yni qanday bo'lishgan ekanligini so'raganlarida ayollari aytishdiki, 3 bo'lagini bo'lvordik, 1 bo'lagi 4dan biri, 4dan 3ini berwardik. 4dan 1 bo'lagi qoldi deganlarida Nabiy sollallohu alayhi va sallam aytadiki, 4dan 3 bo'lagi qopti. Bir bo'lagi ketibdi dedilar. Nima uchun qoldi? Qiyomatga olib qo'yildi. U qolgan bo'ladi. Shuning uchun Nabiy sallallohu alayhi va sallam ashoblardan bir kun so'radilar. Qaysi biringlar uchun o'zini mulki orqasidan qolgan merosxo'rlarining mulkidan ko'ra yaxshiroq, o'zi uchun yoqimliroq deb so'ringlar.
Şunda sahabeler dedi ki ya Resulullah, her bittemizde özümüzü mülkümüz, özümüzge yakımlı Irak, zürriyat ve mirasxorlarımızı mülküden köre. Deyişkeni de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem etenler ki, mene şu dünyada ahiretke koçirip koygeni, o özünü mülkü bu kusaplanadı. Orkasından kaldırgeni, mirasxorlarını mülkü bu kusaplanadı. Demek bende hiç kanaka bir könlü gashlikke ya ki hatır cemsizlikke barışlık kereymez zakat berişliği ya ki sadakatler berişliği arkalı. Belki Allah subhanahu wa ta'ala'ga hamdü sanalar etişkerek ki Allah mana shu amalga o'zi tavfiq beribdi, yengillik beribdi, yo'l beribdi. Yurakka mana shu bir ibodatni, yaxshiligini yurak bandani qalbiga solib tavfiq berganiga shukrlik qilish kerak. Sababi u haqiqiy mulkini Allohni oldiga ko'chirib qo'ydi. Va ikkinchi tarafidan mana shu dunyoning holatiga. Ya'ni bu kamaymaydi deb aytdik-ku, oxiratga kamayma, oxiratga kamaymasdan olib qo'yiladigan ekanligi, balki ziyoda bo'lishligini aytdik. Va ikkinchi tarafdan mana shu dunyoda qolgan zakotdan yoki sadaqotdan qolgan mulki ham kamaymaydi inshaalloh. Sababi masala mulkki qanchalik ko'pligida emas, uni barakaligida. Va ana shu mulk egasiga Alloh tarafidan beriladigan qanoatda. Nabi sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Laysal ghina bi kathratil arad, innama ad-dunya innama al-ghina ghina an-nafs dillah." Boylik u mol-mulkni ko'pligidan emas. Boylik u nafsni boyligidan deydi.